Mana chetdan pul yuborish bo'yicha-da. Xo'p. Shuning uchun Telegram gruppangiz bor o'sha. So'rayman. Ha, so'rang. Telegram guruhimiz bor. Misol uchun o'shadan men O'zbekistonga falon sum pul kerak, falon dollar pul kerak, bu yoqdan ko'chirib beramiz deymiz-da aytgan summasiga. Mhm. Aytgan kishining kartasiga ko'chirib beramiz, shunaqa qilib ishlatamiz. Bitta birodarimiz yordam berdilar shu masalaga. Menga pul kerak bo'ldi, O'zbekistondan topib berdilar. Men u kishiga aytgan kartalarga bu yoqdan ko'chirib berdim. Endi nimani razinchasini ko'radigan bo'lsak, internetdagi erkin narxni, misol uchun bu yerda funt sterling bo'lsa, O'zbekistonga dollar kerak edi. Internetdagi erkin narxdan farq qilibdi-da bu shu shu narsaga ribo aralashgan bo'ladimi yo'qmi shuni so'ramoqchiman. Xo'p, bu havola, suftaja degan shartnomalar bor shariatda. Bir mulkni, bir pulni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish. Buni o'zining shar'iy qoidalari bor. Masalan, dollarni ko'chiryapsiz, borgan joyiga so'm berish kerak. Nima qilinadi? Qo'lma-qo'l qilinadi. Qo'lma-qo'l qanday qilinadi? O'rtada katta masofa bor. Siz dollarni berishdan oldin bu yoqdagi vakiliga telefon qilib aytiladi yoki Telegramda aytiladi. So'mni berib yubor, mana dollar deb beriladi. O'shunaqa qilib hal qilinadi, misol uchun. Endi kurs kelishuv asosida bo'laveradi. Endi dollarga dollar o'tkazyapti, deylik, yoki funt sterlingga, funt sterling yoki funt sterlingga dollar o'tkazyapti. Bularda kurs masalasi jinsi har xil bo'lsa, kurslarni kelishuvida kelishuvga ruxsat bor. Masalan deylik, 1000 dollarga 10 million so'm beradi. Misol uchun. Yo'q, 1000 dollarga 15 million ber desa ham kelishuv bo'laveradi bu. O'zaro kelishyapti. Jins o'zgarganligi uchun bittasining narxi qimmatroq bo'lishi mumkin. Lekin dollarga dollar bo'lsa, tengma-teng bo'lish kerak. Xizmat haqini o'tkazib beruvchi odam oldin o'tkazib berib, keyin oladi xizmat haqini. Oldindan pulni olib, oldindan pulni olib, keyin xizmat haqi oladi. Ya'ni sizga oldindan u yoqdan qarzi berib qo'yib, bu yoqdan pulni olib, ustiga pul olsa ribo bo'ladi. Oldindan sizdan pulni oladi, o'tkazib berib, keyin xizmat haqi olsa joiz bo'ladi. Buni mana shunga o'xshagan ya'ni ikir-chikirlari bor. Bunaqa masalalarda aynan o'sha shartnomani qilishdan oldin birorta ahli ilmga murojaat qilish kerak. O'sha ko'p ishlangandan keyin masalalarni to'g'ri-noto'g'riligi ajratib olinadi. Tushunarlimi?